Hali ko'p videolar chiqib ketyapti. Kola mumkin emas, zarar, shakar mumkin emas, zarar, non mumkin emas, zarar. Hamma narsani zaharga chiqarib qo'ymanglar. Bu narsalarni zararligi, bu narsalar uglevod. Uglevod yeganingizdan keyin sizga energiya beradi. Bu energiyani ishlatmaganingiz zarar. Bu degani harakatsizligingiz zarar. Bu narsani yeb, chiqib tez aylanib yurib kelsangiz, yuguring demayman, yugurish hammaga ham mumkin emas. Harakat qiling, o'sha energiyani, u bergan energiyani, kaloriyani yo'qotib tashlang, bo'ldi. Unaqa odam o'zini azob berib, bu narsa mumkin emas ekan, bu narsa mumkin emas ekan deb hayotdan uzilib qolish kerak emas. Ozroq haftaga bir marta xohlagan narsangizni yeb tashlang, lekin 6 kun non yemang. Ovqatni yeng, pajalovsa non yesangiz ham chiqib bir aylanib yurib keling. Bo'ldi, o'shani bergan kaloriyasini yoqing demoqchiman. Bo'ldi.